Starex bo'lgan akalarimiz albatta Honda Starexlar gurzovoyi va passajirlari bor akalar. Bundan tashqari boshqa Mercedes Vito'lar ham bor. Videoda ko'ringlar akalar, iloj boricha ruxsat berganlarni, yangilarini sizlarga ko'rsatib o'tkazishga harakat qilyapman. Hammaga omad tilaymiz. Sog' bo'linglar. Like bosib qo'yamiz akalar. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmdagi kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva metro avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. 9 Mercedes Vito akalar. Uzunmi bu keltami? Ha, uzunidan, ha. Kraskalar qanaqa ekan? Kraskalar toza razmi? Kraskasi toza, motor 111 motor. Benzinda ekan-da hozir, ha? Benzin. Metan yo'qmi? Ha, a, propani bor, ha. Bu yoqda propani bor ekan. Benzin, propan. Balon, archa. Takir tukur bo'lib ketdi. 222 000 pashti. Yurgan, chexollari bo'lgan. Holat. Suvdan chek, akkumulyator bu yoqdan. Polilari bo'lgan. Kraskasi qanaqa ekan? Radno kraska. Radno kraskada. Propan bu. Iye. Poplasiz aka. Malades. Zapaskasi bor. Propan tagiga olib qo'yish kerak, olib qo'yamiz. Endi. Telefoningizni olyapsiz ekan. O'chirib qo'ysangiz. Xullas, mana shu holatda persepnoygacha bor ekan akalar. Persepnoy ham bor, tortadi. Qancha endi aka narxi? 12000. 12000 dollar. Kami bor. Nech tonna oladi endi aka bu? 1 tonna, 1,5 tonna, 2 tonna. 1 tonna 300 yukladik, ortchasini yuklaganmiz yo'q. 1 tonna 300 bilan yuribsiz. Undan ko'p yuklaganingiz yo'q, ha? 12 mingdan tushib berasiz. Tushib beraman. Metr propanda qancha yuradi? Propanda 300 yuryapti. 300 km bemalol yuradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 97lik 816 1636 1636 raqamlariga qo'ng'iroqlaringizlar kelar, kelishtirib berasiz xudo xolasa. Qayerdagi mashina? Besharoq. Besharoqdagi variant barter bank nima qilib berasiz? Bizni kelishamiz. Ustida kelishlaradi. Bo'ldi aka, bozorni bersin. 2008 Mercedes Vito so'ragan akalarimizga mana Mercedes Vito, buni ham ko'raveramiz akalar. Bir boshdan tanishtirib o'taman. Balonlarini ko'ringlar mana. Balonlari yaxshi. Almashtirish hojati yo'q. Hop. Yurgani 384 ming yurgan, suvdachak akkumulyatori bu yoqdan ko'rsatadi. Ayirbaklari bor. Mexanika. 5 konditsioner albatta. Video registrator bor. Chexollar radnoy. Pullik. Metani bor ekan. Benzin metan. Benzin metani bor. 140 tali metani bor. Metanda qancha yuradi aka? 300 yuryapti. 300 yuradi. Rasxod yo'q motorda? Motorda rasxod yo'q. Mana video registrator, zadni kameranikini ham oladi. Ichkarisi metan bor mana. 120 tali dedim hozir. Bu yoq eshigi ham ochiladi aka, ha? Ochiladi, eshiklari. Bu yoq ham ochiladi. Metan shu yerda. Qancha yuradi desak bunga? 300 yuradi. 300 km yuradi mana. Qancha bilan to'ladi bu? 70-80 100 000 ga to'ladi. Xo'p, nechta tonna bosamiz endi bunga? 1,5 tonna. Kaltasi ha bu, ha? 1,5 tonnagacha bosilaveradi. Pervaldan o'tyapman menga. Ha, 1,5 tonna bilan pervalda o'tyapsiz. Qancha so'rayapsiz aka? 9 deyapsiz, ozgina kam. 9 000 dollar. Kami bor. Bozor nech pul qildi? Bozorni so'ragan. So'ragan yo'q. Hamma qiziq so'rab ketyapti. Narxini, ha? Narxini yopishgan yo'q. Qancha puli bor chiqsa olaman degan. 8dan 9 o'rtasida. 8 tepasida. 8dan 9 o'rtasida kelishib. Variant qila olasizmi? Variant ham kelishib olaman. Yarmiga chiqish to'g'ri, kelishib olaverasiz, ha? Telefon nomeringiz? 90lik 565 565 37 52 5000 puli bor chiqaveradi ekanda. Tushunarli odam bo'lsa. Bo'ldi, endi baribir olishdan oldin siz ham bir nima qilasiz-ku, to'g'rimi? Bo'ldi. Bo'ldi. Motor, xadovoy, korobkalar joyida. Qayerdagi?
3 köprik yeyilme. 3 köprik yeyilme. 2006 yılda işlep çıkarırken, hürmetli abone açılamadı kanalıyla, uzgeçer hangi Mercedes Vito. Sonra genkilerimiz bu ise. Kororamız akıllı. Balonlar yakışı, diskeleri, sakat diske bana. Taner ufkası bu yani, arkalarındaki. Maşinada bir diyem öte çıralı yerken. 640 bin yürgen maşina, mekanike, kondisyoneri, sidine kızıydı elbette. Bana pasajını, video registratörü var elbette, multirol, mekanike. Tek, aldığına maç koyalımız bana. Bana görünüşler. Çünkü bu kadar şekilde video registratörü zade kamera. Başkentski rakam diyeken bu. Mini vin eken de bu yemek eken de orkası da bana joy bor. Sumke pumke koyup bitken hem joy bor. Bana. Karama karşı bu koyulgen eken. Zapaskası borta egin. Zapaskı soru egen kilamız ke. Zapaskası geçe bor. Bu yok diyen meşgi bor. Bana metan buyurdu. Otat koyuldu. Motor 111 aka. Metan qo'yilgan ekan. Benzinga ham yuradi bu, adashmasam. 4-inchi paketlarda benzinga ham yuradi. Metan nechtali? 120. Qancha yuradi? 120 talik. Yuram 300. 300 km yuradi. Bu krasga o'zi radnoy shumi? Kraskasi radnoy. Bu magana kraskasi chiqdi. Kraskasi bor, lekin radnoysi shu. Ha, sep qo'yilgan, ha? Avariya bo'lib, kalta yo'q. Nechtonda? Nechtonda deyman, passajirni. Dak bit bir kategoriya. Nech pul narxi ekan uni? 13 ming. Kami bor. Nech puldi ko'rdi bozorda? 11300 bo'ldi. 11300 narx qildi oxiringi narxi, bermadingiz. Variantga. Ha, variantga. Narx pulga kelishaverasiz, ha? Telefon nomeringiz? 99lik 603 0302 metanga o'tdi hozir ha chaqirdi. Bo'ldi aka. Qayerdagi mashina? Qo'qondagi. Bo'ldi. 2011 Hyundai Starex so'ragan akalarimizga zavodskoy propan ham metani bor ekan. Bo'ldi, ham metan ham propan akalar. Starex so'ragan akalarimizga mana Rossiyaga qatnayman deganlar bo'lsa, oilaviy sharoitida mana ko'pchilik bo'ldiganlar bo'lsa mana osalar nima bo'ladi? Mazaq mini yurasizlar. Koja sidina polni. Tepalari ham nima shaklda? Avtomat korobka sidina qiziydi, konditsioner bor. Yurgani qancha ekan endi buni? 215 ming. 215 ming yurgan. B kategoriyada bemalol min uradi aka. B kategoriyada bemalol minsalar ham bo'ladi. Farg'ona bozoridamiz akalar. Buni Qo'qon bozoridamiz. Yomon Farg'ona bilan adashtiryapman-ku. Bittamta qo'shimcha sidinasi bor, uyda turibdi. Uni ham qo'shib beramiz, ha? Ha, qo'shib beramiz. Qo'shimcha eng oxiringi qatordagi sidina bor, splosnoy bo'ladi. Uni ham qo'shib beringlar. Xolasiz, va 2 tani olib tashlab turib, o'sha splosnoy qo'yib turib, bemalol oxirigacha borib keladi, to'g'rimi? I orqa sidinalar aylanadi u, oldidagi. Aylanmaydi hozir. Aylanmaydi, ha? Bunaqasidan. Aylanmaydi qondan, ha? Gap yo'q. Zo'rdan bor. Propan ham, metan ham bor. Ha, ikkovi ham bor. Ikkovi ham bor, akalar mana. Xolasiz, metan kuyib keting, xolasiz, propan kuyib ketdi. Cho'ntakka qarab kuyaverasizlar mana. Kraska bo'lib, avariya bo'lib, kalta yeb, ortiqcha rasxoti yo'q. Bitta moyga qilib oladi aka, moygani qilib berasiz aka. Endi bitta chiroyli qilib moyga qilib berasiz-da endi aka. Tandaq qilib. Tandaq qilib yudirib beramiz. Endi o'zi moyga qilinmagan aka, xolos aka. Moyga qilinmagan, shunday bir tush kerak. Tavakkaldimi? Bo'ldi. Metanda qancha yuradi aka bu? 200 km yuradi, 100 talik. 75 mingga to'ladi. 75 mingga to'ladi, 200 km yuradi. Propandachi. Propanda 83 talik bo'lsa, 600 yuradi bemalol. Qancha so'rayapsiz endi bunaga? 22 ming so'rayapsiz. 22 ming dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor sal qil so'rayapti. 19-20 so'rayapti. 19-20 so'rayap, berganiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Bank, variant, barter nima bor aka? Kelishamiz. Telefon qilaversa hammasini kelishaveramiz. Telefon nomeringiz? 94-lik 137. 137 54 45. 54 45 raqam chiqib turadi. Hadovoy, korobka, motorlari yaxshi. Yaxshi.
Bo'ldi aka. Bugun haftaning 19-mi aka? 19. 19-mart akalar bugun. Eski video unaqa narsa bo'lmas akalar mana. Qo'qon bozoridan ko'rsatyamiz. Sararkadami bu aka? Xo'p, yili necha? 2012-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Starex. Sararkalisi mana akalar. Buni ham ko'raverasizlar. Balonlari yaxshi ekan. Traskasi qanaqa aka buni? Asib jit bo'lgan polni, gilamni sob qo'yibdi, yon boshlab yotilaveradi akalar mana. Yurgani qancha aka? 300 ming yurgan, avtomat korobka konditsionerlar bor. Sidina qiz ekan. Mabodo kerak bo'lib qolsa, koja puli tashab qo'yilgan. Bu 2 ta sumkadanmi bor aka? 2 ta sumka Rossiyadan kelgan yuklar. Ha, Rossiya pochtami? Ha, Rossiyaga qatindog' akalarimizga dokumentlar tayyor aka, chiqaradi. Persepnoylari bor. Orqa nima ochilmayapti aka? Ochib yuboring buni, bir ko'raylik. Akalar qullab qo'yganda, shtob yuk tushib ketmaslikka endi buni ichkaridan. Ochilib, ichkaridan qulab qopti, bo'ldimi? Ha. Ha, bo'ldi. Ichkaridan qulab qopti-da. Gap yo'q. Gilamni ham sotib qo'yibdi, qarang. Tovana bu. Sval, ya. Jeydi sob yotib uxlab ketilaveradi ekan mana. Rossiyaga qatindog' akalarimiz bo'lsa, mana tayyor mashina. Nima raskoti bor aka buni? Raskoti yo'q. Shofyor kerak, xolos. Bo'l, bitta shofyor kerak ekan, xolos ekan. Puli qancha? Puli 12 ming dollar. Kami bor. Kelishtirib beriladi. Qancha qilishdi bozor aka? 10. Bermadingiz. Ustiga yursa sotiladi. Sotiladi. Nechta rasul qiladi aka sararkada? 8 ta. 8 ta. Paktron ishlaydimi? Hamma yo'q. Telefon nomeringiz? 97-lik 590 21 21 raqamiga chiqishaveradi. Nech tonna olib keldingiz aka ushoqdan mana Rossiyadan keldi. 1.5 tonna bilan keldingiz. Uzoq yo'ldan-a? Bo'ldi. Mashina xudo xolasa hamma yo'q joyida. Xadovoy, korobka, motor, zadimovsigacha. Yaxshi. Bo'ldi aka. Qayerdagi o'z bu? Bo'ydanik. 2006 646 motor, Sararga o'zining motori. Bir boshdan tanishtirib o'tamiz Mercedes Vito so'ragan aka-larimizga. Qani aka? Sararkami bu? Sararga motor. Kraskasi qanaqa? Kraskasi aka? Yaxshi. Kraskasi yaxshi. Mexanika. Nechta rasul qiladi endi Sararkada? Shaharchi 10 ta. Aha. Shaharchi 10 ta. Dalniga 7 ta 8 ta. Dalniga 7 ta 8 ta. Bu uzunmi bu kaltasi? Eng kalta. Eng kalta aka. Mana ichkarilari ham yaxshi turibdi. Xo'p, 646 ming yurgan ekan, ha? 646 motor tag'in. 646 motor. Qancha so'rayapsiz aka? 9 mingdan ozgina tushib beraman. 9 ming dollardan ozgina tushib berasiz. Kami bor. Bozor necha pul qildi aka? Bozor hali qilgan yo'q, lekin narxi bo'lgan yo'q. Nimasi yaxshi, holati zo'r. Holati yaxshi. Ha, yaxshi. O'zining motoriga metan ham tushadi. Metan propan bo'ladi. O'zining motoriga tushadi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 805. 805. 74. 74. 00. 00. Qayerdagi bu aka? Qo'qon. Qo'qondagi chipsi yetmay qolsa-chi? Yetmay qolsa masalan, bank variant, barter. Faqat naqdga. Faqat naqd pulga ekan akalar. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Nechta tonna oladi? 1.5 tonna, 2 tonna. Olaveradi. Bo'ldi.